Assalomu alaykum. Ha, hoji ona. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? O'ylay xudoyim. Hey. O'zim bachalarimdan deya. O'zimni bachalarimda, bachalarim qo'limni qarang. Qo'lingizni qarang. Qo'llarimni qarang qanaqa bo'lgan. He, uzuklarni qarang. Qanaqa qarang. E bu qo'lmi bu balomi bu. Biz zo'r qil. Zo'r, zo'r. Qoshlaringizni shiringina qilib bo'yagangizni qarang. To'yga boraman deng deya. To'yga boryapsizmi? Ha, to'yga bordim. To'yga. Uyga hech kim yo'q to'yga borarkanlar. Mayli qo'lingni o'ra o'tdimi. O'ylay xudoyo. O'ylay mana bu bitta banjalaq kelyapti. Assalomu alaykum. Beyjo yaxshimisiz? Qandaqsiz? Yaxshimi? Yaxshimisiz? Muncha uzugingiz chiroyli. Chiroyli, buni chiroyli. Chiroyli. Bu qo'lingiz dunyoga yo'q, bu zo'r qo'l bu. Qarang bu qo'lingizni shirinligini. Xudojon o'ldirdi mani-ku. Mana buningiz ham chiroyli ekan, Beyjon. Mani o'ldirdi-ku. Pastdan ketamiz. Bu yoqdan ketasizlarmi? Pastdan. Bu yerga kiring biya. Yo'q, yoqqa kirmayman. Hech kim yo'q u yerga. Uylarga hech kim yo'q Hech ekan. kim yo'q. Ketganmi biron joyga bular? Ha, o'sha bachalar esherga bachalar. Yo'q, boshqa, Ha. boshqa yo'q. Biz chiqarli shu yerda ekan. Yaxshi. Yaxshi. Ko'rmayman seni. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Bachalaring yaxshimi? Beyjon keling u yerga. Ha, u yerga boraman men. Uylarga hech kim yo'q ekan. Esherga boraman. Ha, bu yoqdan aylanib borasizlarmi? Ha, man shu pastga boraman, pastga Ha, boraman. Bu yoqqa kelmayman. Ha.